Salomon aka, hurmatli obunachilar, mana 630 gramli tamashka kanallarimizni yasara jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Yaxshilab bo'yab olamiz. O'rtasiga chekishlarni tekisroli, atroflarini kesib chiqamiz. 8 ta joydan kesamiz. Ana hurmatli obunachilar, 630 gramli nonimiz tayyor. Endi tandirimizga o'tamiz mana. Tandirimizda pishgan holatlari. Yoqqan bo'lsa, sizlardan like, podpiska kutib qolamiz. Mehnatimiz uchun. Bular 800 gramligi. Yo'q, 3-chi qatorlari 630ligi. Yoqmasa like. Yoqmasa dislike.